هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها. Sure Kıyame tefsiri 16. ayetten başlayıp okuyayım inşallah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tüvendi diktanlağa İbn Kesir Rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Kıyame suresi 16. ayetinden başlayıp okuyayım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Sana Cibril arqılıq vahiy nazil boluvatqanda, onu esingə ilib biliş üçün aldırab tilingni midirlatma. Onu toplaş ve oqub beriş bizning mas'uliyatimizdir. Sana onu oqub berginimizdə, yani Cibril sana oqub bergende, onun oqışığı ergeşkin. Andın onu düşendirib beriş bizning mas'uliyatimizdir. Ey müşrikler camiası! Hergiz undaq emas. Yani ölgenden keyin terilish, hesap berish sizlar gumon qilgandek yo'q ish emas. Belki sizlar bu dunyoni do'st tutsizlar. Oxiratga ko'ngil bo'lmaysizlar. Bu kunda saodatmanlarning yuzlari nurliq bo'ladi. Ular Rabbiga qarab turdi. Bu kunda nurg'un yuzlar tutuq bo'ladi. Özlerinin çoğ müşkillikке duchor bo'lganligiga ular jazman ishonadi. Payg'ambar alayhisalomga vahiyni topshirib elishni o'gitish to'g'risida. Mana bu Alloh taolaning Payg'ambar alayhisalomga uning farishtadan vahiyni qandoq topshirib oladiganligini o'gitishidir. Çünkü Peygamber aleyhisselam vahiyni tapşırıp elişki aldırıp gitetdi ve onu perişti bilen tenle okuydu. Şunun için Allah Teala Peygamber aleyhisselamni perişte onun vahiyni ilip kelgende perişteki kulak selişki buyurdu. Vahiyni Peygamber aleyhisselamның dilida toplaşqa, onun vahiyni Allah Teala düşürgendek ada kılışqa, onunğa asanlıq yaratıb berişkə və vahiyni onunğa roşan, uçuq bayan qılıb berişkə özünün kepil ikənligini bayan qıldı. Bu bir neçə basqış olub, Allah Teala birinci basqışda vahiyni Peyğəmbər aleyhisselamның diliga toplaydı. İkinci basqışda vahiyni Peyğəmbər aleyhisselamğa oxutudu və üçüncü basqışda vahiynin mənasını Peygamber aleyhisselam'a oçuqlab berdi. Şuna Allah Teala mındaq dedi. Sana Cibril arqılıq vahiy nazil boluvatqanda, onu esingə elib bilish üçün aldırab tilingni midirlatma. Yani Kur'an'ni oqışqa aldırab tilingni midirlatma. Bu vaqtda Allah Teala mındaq dedi. Allah zati, sübti, cəhətdə bütün məxluqatdan üstündür. Hak padişahtır. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sana Kur'an'ın vahiysi tamamlanıştın burun oqışqa aldırab ketmegen. Yani Cibril sana Kur'an'ı oqub berivatqanda billa oqışqa aldırab ketmey. U tilavat edin farıq boğaça tınşap toğun. Ey Rabbim ilmimni ziyadı qiyğin degin. La ilahe illallah. Onu toplaş ve oqub beriş bizning mas'uliyatimizdir. Yani onu senin dilinga toplaş ve onu sana oqutish bizning mas'uliyatimizdir. Sana onu oqub berganimizda, yani Cibril sana oqub berganda, yani Cibril onu sana Allah Teala'nın namıdan oqub berganda, onun oqışığı ergeşkin. Yani sen onunğa qulaq sağın. Ondan onu xuddi Cibril sana oqub bergandek oqıgan.
Andın onu tushundirib berish bizning mas'uliyatimizdir. Ya'ni biz uni dilingda to'plab va uni sana o'qib berib bo'lgandan keyin biz uning ma'nosini biz xohlaganimiz va yo'lga qo'yganimizdek sana bayon qilib beramiz va ro'shanlashtirib beramiz. İmam Ahmad ibn Abbas'ның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom tushirilgan vahiyni yod elib olishning qattiq amalini qilib, ikki kalpukini midiriltib ketadi. İbn Abbas'dan hadis rivoyat qiluvchi kishi İbn Abbas menga men bu ikki kalpukimni xuddi Payg'ambar alayhissalom ikki kalpukini midirlatgandek midiriltiman dedi. Said menga men bu ikki kalpukimni xuddi İbn Abbas ikki kalpukini midirlatgandek midiriltiman dedi. Payg'ambar alayhissalom kalpukini midirlatganligi uchun Allah Taala bu oyatni tushirdi. Sana Jibril orqali vahiy nozil bo'layotganda uni esingga elib olish uchun aldirab tilingni midirlatma. Uni toplash va o'qib berish bizning mas'uliyatimizdir. Sana uni o'qib berganimizda, ya'ni Jibril sana o'qib berganda, uning o'qishiga ergashgin, ya'ni uning quloq solgin va shukturgin. Ondan uni tushuntirib berish bizning mas'uliyatimizdir. Payg'ambar alayhissalom bu oyat tushgandan keyin Jibril alayhissalom vahiyni o'qib berganda uni tinglab turib, u ketganda uni xuddi Jibril alayhissalom o'qib bergandek o'qiydi. Bu hadisni İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Lekin bu hadisni İmam Buxoriy mundaq rivoyat qildi. Jibril Payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelganda, Payg'ambar alayhissalom beshini egib, gap qilmay shukturatdi. Payg'ambar alayhissalom Jibril alayhissalom ketgandan keyin vahiyni xuddi Alloh taolo va'da qilgandek o'qiydi. La havla va la quvvata illa billah. Qiyomat kunini inkor qilishning sababi bo'lsa, dunyoni yaxshi ko'rish va oxiratdan g'aflatda yashash ekanligi to'g'risida. Ey mushriklar jamasi, hargiz undaq emas. Ya'ni o'lgandan keyin terilish, hisob berish sizlar gumon qilgandek yo'q ish emas. Balki sizlar bu dunyoni do'st tutsizlar, oxiratga ko'ngil bilmaysizlar. Ya'ni ularning qiyomat kunini Allah Taala payg'ambariga tushirgan haq vahiyni va kat Qur'onni inkor qilishiga ularga sababchi bo'lgan narsa bo'lsa, ularning faqat mushu dunyoga ko'ngil berib ketishi va oxiratga ko'ngil bermasligidir. Oxiratda Alloh taoloni ko'rish to'g'risida. Bu kunda saodatmanlarning yuzlari nurliq bo'ladi. Ya'ni ularning yuzlari chiroyli, go'zal, nurliq bo'lib, xo'shallik alomatlari ko'rinib turdi. Ular Rabbiga qarab turdi. Ya'ni ular Rabbini oshkor ko'rdi. Bu vaqtda İmam Buxoriy Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shak shubhisizki Rabbinglarni oshkor ko'rsizlar. Mu'minlarning oxiratda g'olib va buyuk Alloh taoloni ko'radiganligi haqida hadisshunos imomlar rad qilish mumkin bo'lmaydigan nurg'un sahih va mutawatir hadislarni rivoyat qilgan. Tuvandagi hadis shulardan biridir. İmam Buxoriy va Muslim Abu Said va Abu Hurayra radhiyallohu anhumlarning mundaq deganligini rivoyat qildi. Sahabalar, ey Allohning payg'ambari, qiyomat kuni biz Rabbimizni ko'ra olamizmi? dedi. Payg'ambar alayhissalom, bulutsiz osmonda sizlarning kun bilan oyni ko'rishinglarga biror narsa to'salg'i bo'lamdi? dedi. Sahabalar, yo'q dedi. Payg'ambar alayhissalom, shak shubhisizki sizlar Rabbinglarni ana shundoq to'salg'isiz holatda ko'rsizlar dedi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. İmam Buxoriy va Muslim Jarirning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir tulun oy kechisi Payg'ambar alayhissalom oyga qarab turib,
Şek şübhisizki sizler Rabbinglarni xuddi bu ayni ko'rib turgandek ko'rsizlar. Fajr namozi bilan asr namozini o'z vaqtida o'qishga qodir bo'la olsanglar, uni o'z vaqtida o'qinglar dedi. İmam Müslim Suhayb'dan Peygamber Aleyhisselam'ның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Cennet ehli cennetga kirganda Alloh taolo ularga sizlarga ziyoda narsa berishimni xohlamsizlar deydi. Ular bizning yuzlarimizni oq qilmadingmi? Bizni jannatga kirgizib dovzaxdan qutuldirmadingmi? deydi. Shuning bilan Alloh taolo o'zining zoti perdelengen perdini açıdı. Ularga Rabbiga qarashdan yaxshiroq hech narsa berilgan emas. Mana bu ularga berilgan ziyoda narsadir. Ondan Peygamber Aleyhisselam yaxshi ish qilganlar jannatga va Allohning jamolini ko'rishga noil bo'ladi dedi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasul. İmam Müslim Cabir radıyallahu anhudan Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Şek şübhisizki Allah mu'minlarga kulimsirgan holatda o'z jamolini ko'rsatdi. Ya'ni Allah mu'minlarga o'zining jamolini qiyomat maydonida ko'rsatdi. Bu hadislar mu'minlarning g'olib va buyuk Rabbini qiyomat maydonida va jannatning bog'chilarida ko'radiganligini isbotlaydi. Agar sözümüzün uzurab ketişinden qo'rqmaydigan bo'lsak, bu hadis kitaplarida bu vaqtda rivoyat qilingan hadislarni to'liq tekstlar bilan keltiribdi. Lekin bu tafsirning nurg'un o'rinlarida bu hadislarning bir bölümünü ayrım holda rivoyat qildik. Muvaffaqiyat qozonish Alloh taologa xosdir. Allohga hamd sanolar bo'lsinki, qiyomatda mu'minlarning Allah'ın cemalini görüş meselesiga sahabeler, tabiinler ve selef ölümaları, şundaqla İslam ölümaları birdek birlikka kelgan. Kıyamet günü günahkarlarning yüzlerinin qardab ketadiganligi to'g'risida. Bu kunda nurg'un yüzler tutuq bo'ladi. Mana bu yüzler günahkarlarning yüzleridir. Kıyamet günü bu yüzler türilgan holatda bo'ladi. Suddi bu ayet haqida mundaq deydi. Bu yüzler qo'rqinishdan tatirib ketadi. O'zlarining cho'ng mushkullikka duchor bo'lganligiga ular jazman ishinadi. Qatada bu ayet haqida mundaq deydi. Ular o'zlarining yomonlikka duchor bo'lganligiga jazman ishinadi. Suddi mundaq deydi. Ular o'zlarining halok bo'lganligiga jazman ishinadi. İbn Zeyd mundaq deydi. Ular o'zlarining dovzaqqa kiradiganligiga jazman ishonadi. Yuqoridagi oyatlarning mazmuni Alloh taolaning tuvandagi oyatlarining mazmuniga o'xshaydi. Shu kunda, ya'ni qiyomat kunida ba'zi yuzlar, ya'ni mu'minlarning yuzlari oqiradi. Ba'zi yuzlar, ya'ni kofirlarning yuzlari qoriydi. U kunda nurg'un yuzlardan nur, kulka va xo'shal-xuramlik yig'ib turdi. Yeni bu kunda nurg'un yuzlarni chang to'zang besib ketgan, qaridab ketgan bo'ladi. Bular bo'lsa kafirlardir, fojirlardir. Bu kunda nurg'un odamlar xor bo'lg'uchidir. Ular dunyoda gunoh qilg'uchilardir. Oxiratda jafo tortquchilardir. Ular harorati qattiq dovzaqqa kirdi. Suvlar qaynab turgan buloqdan sug'uriladi. Ular uchun zarridan, ya'ni ular uchun zaridan, ya'ni badbo'y ochiq tikandan boshqa yemeklik bo'lmaydi. Zari kishini samiritmaydi. Ochliqni pasaytmaydi. Bu kunda nurg'un kishilar borki, ular ne'mat bilan xushaldir. Bu dunyoda qilgan sa'iy amallaridan memnundur. Ular oliy jannatdadir. Bu mazmundagi oyatlar nihoyat ko'pdir. Rastla jon halqumiga yetganda bu kasalga kim iloj qila oladi deyiladi. Sakrat yotgan odam bu
dunyodan ayrilish ekanligini jazman biladi. Sakratning qattiqligidan pochoq kirishib ketadi. Bu kunda haydab beriladigan joy Rabbining dargohidir. Kafir Qur'onga ishonmadi, namoz o'qimadi. Lekin u Qur'onni inkor qildi va iymondan yuz o'rdi. Ondan kerilgan holda uyga qaytdi. Voy sening holingga. Voy sening holingga. Yana voy sening holingga. Voy sening holingga. İnsan o'zini bekor qo'yib beriladi. Ya'ni shariat ishlariga taklif qilinmay, mayliga qo'yib etilgan hayvonga o'xshash deb o'ylamdi. U bachchidanlarga to'kiladigan ojiz mani emasmidi? Ondan u laxti qon bo'ldi. Ondan Alloh uni chiroyli shaklda yaratdi. U manidin ayol ikki tipni yaratdi. U ya'ni yuqoriqidek ishlarni qila olgan Alloh o'liklarni tirildirishga qodir emasmi? Sakratga tushganda qiyomatning bo'ladiganligiga ishonchining bo'ladiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda insonning sakratdagi holatidan va uni o'rib olgan qo'rqinchlardan xabar berdi. Alloh taolo bu holatni bizga mustahkam so'z bilan isbotlab mundaq deydi. Rostla jon halqumiga yetganda. Tafsirshunoslar bu oyatni ikki xil tafsir qilgan. Biri, ey odam avlodi, sana berilgan qiyomat haqidagi xabarni endi inkor qila olmaysan. Chunki u ko'z oldingda oshkor holatga aylandi. Ya'ni biri jon teningdan sug'urilib halqumiga yetgan chaqda sana kim amal qila oladi? Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Jon halqumiga yetgan chaqda sakratdagi kishiga qarab tursizlar. Biz ilmimiz va qudratimiz bilan uningga sizlardan yaqinmiz. Lekin sizlar uni ko'ra olmaysizlar, ko'rmaysizlar. Ya'ni bilmaysizlar. Agar sizlar gumon qilgandek amalinglarga qarab jazoga tortilmaydigan bo'lsanglar, nemishqi uni, ya'ni u meyitning jinini badaniga qaytarmaysizlar? Agar so'zinglarda rostchil bo'lsanglar. Bu kasalga kim iloj qila oladi deyiladi. Ikrima ibn Abbosning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Buningga kim duo qilib uni o'limdan qutqiza oladi? Abu Qiloba mundaq deydi. Uningga qaysi doktor da'vo qilib shifolik bera oladi? Qatada, Zahak va Ibn Zayd qatorliqlarmu mushuning o'xshash degan. Sakratning qattiqligidan pochoq kirishib ketadi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Dunyoning kunlaridan eng oxirgi kun, oxiratning kunlaridan eng dastlabki kun yetib kelganda, Alloh rahim qilgan kishidan boshqa inson qattiqlik ustiga uchraydi. Ikrima mundaq deydi. Bu vaqtda katta ishning ustiga katta ish yuz berdi. Mujahid mundaq deydi. Bu vaqtda baloning ustiga balo yuz berdi. Hasan Basri mundaq deydi. Sakratning qattiqligidan sening ikki pochiqing bir-biriga kirishib ketadi. Hasan Basri yana bir rivoyatda mundaq deydi. Uning ikki putidan jon chiqib ketadi. U ikki put uni ko'tarib tura olmaydi. U ilgari bu ikki puti bilan atroflarni aylanib yuratdi. Bu kunda haydab beriladigan joy Rabbining dargohidir. Ya'ni oxir qaytib boradigan joy Allohning dargohidir. Ya'ni jon chiqqanda jon osmonga ko'tariladi. Ondan g'olib va buyuk Alloh farishtalarga bendamni zaminga qaytaringlar. Men ularni haqiqatan zamindan yaratdim. Ularni zaminga qaytaraman va ularni yana bir qitim zamindan chiqaraman deydi.
Bu vaqtda Bara radiyallohu anhudan uzun bir hadis rivoyat qilingan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Allah bendilerinin üstüge qahirdir. Yani Allah bendilerini tizginlep turğucudur. O sizlarga saqlag'uchi farishtalarni, ya'ni qilgan etganni xotirlab turadigan farishtalarni avatidir. Biringlarga o'lim kelsa, uni bizning farishtalarimiz qabziroq qiladi. Ular Allohning amrini o'rinlashda beparvolik qilmaydi. Ondan ular, ya'ni bandalar haq hukm qilg'uchi egisi Allohning dargohiga qaytariladi. Qiyomat kuni hüküm qilish yalğız Allah'a xasdır. Allah en tiz hesap alğıcıdır. Haqni inkar qilg'uchining holini bayon qilish to'g'risida. Kafir Qur'onga ishonmadi. Kafir Qur'onga ishonmadi, namoz o'qimadi, lekin u Qur'onni inkar qildi va iymondan yuz o'rdi. Bu oyat kafirning dunyodagi chaqda haqni chin qalbi bilan inkar qilganligi, haqqa amal qilishdan bütün vücudu bilan yüz o'rganligi. Onun içidimi ve teshidimi hech qandaq yaxshiligining yo'qligini xabar berdi. Şuna Allah Teala mundaq deydi: Kafir Qur'onga ishonmadi, namoz o'qimadi, lekin u Qur'onni inkar qildi va iymondan yuz o'rdi. Ondan kerilgan holda uyga qaytdi. Yani u haddidan oshgan, cho'ngchilik qilgan, xo'shallik cho'mgan, haqqa ko'ngil bo'lishdan va uningga amal qilishdan o'rinliq qilgan holda uyga qaytdi. La ilaha illalloh, astagfirulloh. Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi: Öyleriga qaytganda mu'minlarning g'aybatini qilib, mazza qilgan holda qaytishatdi. Çünkü o dünyadaki çağda ailesinde şadxoram idi. O Rabbinin dergahıga qaytmayman deb guman qildi. Unda emas. Yani o Rabbinin dergahıga qaytdı. Ondan kerilgen holda uyga qaytdi. Zahhak ibn Abbas radiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Yani o cho'ngchilik qilgan holda uyga qaytdi. Qatada ve Zeyd ibn Aslam mundaq deydi: O kerilib, yeyilgan holda uyga qaytdi. Vay senin halınga, vay senin halınga. Yeni vay senin halınga, vay senin halınga. Bu ayet Allah Teala'ga kafir bo'g'uchi, kerilib mang'uchi kafirga Allah Teala tarafidan qilingan qattiq tahdid ve agahlantirishdir. Yani sen yaratquching Allah Teala'ga kafir bo'lib turib, mushundaq kerilib menishqa haqliqmisan? Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi: Onunga xarlash ve masxir qilish yusidan bu azobni tetigan sen haqiqatan izzatlik ulug' zot eding. Kuffarlarga dünyanın lezzetlerinden vaqtliq yanglar ve bahriman bo'linglar. Shubhisizki sizlar günahkar sizlar deyiladi. Sizlar Allohdan boshqa xoliqininglarga ibodat qilinglar. Xoliqininglarni qilinglar. Mundaq odamga masxir qilish va ogohlantirish yusidan yuqoridagi oyatlar va uningdan boshqa oyatlarda bayon qilingandek so'zlar qilindi. İmam Nasai Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Ibn Abbas radiyallohu anhumaga vay senin halınga, vay senin halınga, yana vay senin halınga, vay senin halınga degan oyatlar haqida so'zlab bergin dedim. O Peygamber aleyhisselam o sözlerini Ebu Cehil'ge etgan. Andın g'olib ve büyük Allah bu ayetlerini nazil qilgan dedi. İbn Ebu Hatem Qatada'nın bu ayetler hakkında mundaq deganligini rivoyat qildi. Bu ayet sizlar anglab turgandek agahlandırışning ustiga agahlandırışdir. Aytilishicha Allohning dushmani Ebu Cehil Peygamber aleyhisselamning yoqsidan tutgan. Ondan Peygamber aleyhisselam vay senin halınga, vay senin halınga. Yani vay senin halınga, vay senin halınga degen.
Şunun bilen Allah'ның düşməni Əbu Cahil, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen bana tehdit kılıvatamsan, Allah'ның namı bilen qasam ki, sen ve senin Rabbin bana hiç nəsi kılalmaysılar. Bana hiç nəsi kılalmaysılar. Men hakikaten yeryüzüde menip yürgen insanların içinden en galip birimen degen. İnsanın bekar koyup verilmeydiganlık doğrusuda. İnsan özünü bekar koyup verildi, yani şeriat işlerine teklif kılınmay, meyligi koyup etilgen hayvanga okşaş dep oylamdı. Suddi bu ayet hakkında mındak deydi. Yani insan özünü kayıt terildirilmeymen dep oylamdı. Mücahid, İmam Şafii ve Abdurrahman İbn Zeyd qatarlıqla mındak deydi. Yani u yaxshi ishni qilishga buyurilmayman ve yaman ishni qilishdan to'silmayman deb o'ylamdi. Bu oyatning oshkor ma'nosi yuqorida tilga ilingan har ikki holatni o'z ichiga oladi. Ya'ni insonga bu dunyodami yaxshi ishni qilishga buyurilmay, yaman ish qilishdan to'silmay, bekor qo'yitiladigan ish yo'q. Qabrisidami u qayta terildirilmay, bekor qo'yitiladigan ish yo'q. Belki u dünyada yaxshi ishni qilishga buyurildi. Yaman ishni qilishdan to'siladi. Oxiratda Allohning dargohiga haydab beriladi. Bu oyatdan maqsad qiyomatning cho'qim bo'ladiganligini isbotlash ve uni inkar qilgan ozg'unlarga, nadonlarga ve haq bilan qarshilashuvchilarga raddiya berishdan iboratdir. Şuna Allah Teala insanni dastlabki yaratganligini uni qayta tirildirishga dalil qilib mundaq deydi. U bachchidanlarga to'kiladigan ojiz mani emasmidi? Yani insan dadining umurtqisidan onaning rahmiga to'kilgan ojiz arzimas mani emasmidi? Ondan u laxt qon bo'ldi. Ondan Allah onu chiroyli şekilde yarattı. Yani o mani laxtı qanıga aylandı. Ondan o parça göçke aylandı. Ondan insan şekliga kirdi. Ondan onunla can kirgizildi. Ondan o Allah'ның izni ve aldın ala orunlaştırışı bilen əzala sağlam, qaddi qametlik bir insanga oğul yoki qizga aylandı. Şuna Allah Teala mındaq deydi. O meniden ayol iki tipni yarattı. O yani yuqorqidagi ishlarni qila olgan Allah o'liklarni terildirishga qodir emasmi? Yani mushu ojiz meniden mushunda qomatlik insonni yaratgan zot Allah xuddi uni dastlabda yaratgandek qayta yaratishga qodir emasmi? Qayta yaratish dastlabda yaratishga selishtirganda albatta oson yoki teng holatda bo'ladi. Allah Teala bu haqda mundaq deydi. Maxluqotni dastlabda yo'qdan bor qiladigan, ondan uni o'lgandan keyin terildiradigan Allah ana shudir. U yani maxluqotni terildirish Allohga uni dastlabda yo'qdan bor qilgan qaraganda o'ng'aydir. Yani her qandaq narsani ikkinchi qitim yaratish albatta osondir. Bu haqda Sura Rumda tafsili bayon qilindi. Bu suraning oxirida qilinadigan duo to'g'risida İmam Abu Davud Musa ibn Abu Aishaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Uyimning ustida bir odam namoz o'qiydi. U yani yuqorqidagi ishlarni qila olgan Allah o'liklarni terildirishga qodir emasmi degan oyatni o'qiganda, ey Allah, seni barliq nuqsonlardan pok deb bilaman. Sen o'liklarni terildirishga albatta qodirsan deydi. Odamlar uningdan bu vaqt so'raganda u men payg'ambar alayhissalomning shundoq deganligini angladim dedi. Alhamdulillah, shuning bilan sura Qiyomaning tafsiri tugidi. Jami hamd sana Allah Taala xosdir.
kelar qitimda Sure İnsan tefsiri 1. ayetinden başlap okuyumuz inşallah. Ve sallallahu ala Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.